assalomu alaykum, sharof Rahimberdiyevich. Assalomu alaykum, hurmatli komissarlar. Sizlarga yaxshimisiz? Sizlar yaxshimi? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Bugun sal ko'proq nomzodlar shunga endi azgina voq ancha tezroq o'tsa degan bo'lsak ham azgina shu sizlarga. Bugun 9 sentyabr innovatsiya rivojlantirish agentligi markaziy apparat mavjudi vatan lavozimlariga qabul qilish bo'yicha tanlov o'tkazilib, talab darajasi malaka talablariga asosan nomzodlar tanlab olindi. Bunda kerakli baza yig'ilganligi nomzodlarni suhbatga to'rtta nomzod to'rtta boshqarma bo'lgani uchun etapma etap nomzodlarni chaqiramiz. Agar ruxsat bersa nomzodlarni birinchi bo'lib tijoratlashtirish va texnologik transportni rivojlantirish boshqarmasiga yetakchi mutaxassis nomzodni chaqiramiz. Alfoz Jamshidov. Hozir qaysi boshqarmaga topshirganimizni bilasiz. Siz demak, bu ya'ni tijoratlashtirish deganda qonunchiliklarimizni nazarda tutib, agar tanishgan bo'lsangiz, demak tijoratlashtirish bo'yicha nimalarni o'qidingiz qonun hujjatlari bilan? Nima ekan o'zi tijoratlashtirish? Transfer texnologiyalari. Tijoratlashtirish va texnologiyalar transferlash asosan shu ikki turga bo'linadi. Ikkita guruhga bo'linarkan. Ya'ni tijoratlashtirish yangi ixtiro foyda keltiradigan g'oyalarni tijoratlashtirish jarayoni, ya'ni unga patent olib berish, qimmatlashtirish, uni foyda keltiradigan, moddiy foyda keltiradigan mahsulotga aylantirish jarayoni tijoratlashtirish bo'ladi. Texnologiya transferda esa boshqa joyda yaratilgan ya'ni yangi innovatsion g'oya yoki bo'lmasa konstruksiya bo'lishi mumkin, ishlanma bo'lishi mumkin. Uyimizga javob qilish texnologiya transfer deyiladi. Innovatsion faoliyat to'g'risidagi qonun o'qidingizmi? Innovatsion faoliyat to'g'risidagi shunda tijoratlashtirish deb ketganda ya'ni aniqlik kiritilgan aynan tijoratlashtirish degan aniq tushunchalar bor. Aynan shu qonunni o'zini o'qiganim yo'q, lekin qonunni ko'rib chiqdim saytda o'zidan. Prezidentimiz qarorlari bor ekan, 8-avgust 2013 yilda qabul qilingan. Bunda 200 tashqari vazirlar mahkamasining birinchi qarorlari bor ekan. Aynan chunki men innovatsiya bo'yicha to'g'risini aytsam ishlamaganman, konstruktor bo'lganman, injener konstruktor bo'lganman, undan keyin sanoat bo'yicha mutaxassis bo'lganman, lekin o'zgina yangiroq sohada man shu agentlik faoliyatiga oid umuman qiziqib turasizmi yo faqat o'sha tanlov topshirilgandan keyin qiziqib boshlanganmi? Amalga oshiradi qaysilarni innovatsiya agentligi oldin vazirlik zimmasida tashkilgan xabarim bor. Qaysi normativ hujjatlar bilan tanishibsiz? Vazirlar mahkamasining qarori bo'ldi. 2021 yilga 19-aprelda qabul qilingan innovatsion g'oyalarni rivojlantirish to'g'risidagi aynan nomma nom eslab qololmadim.
agentlik faoliyati to'g'risida adashmasam bu shunaqa edi. Chunki 21 yilda. Yo, u vazirlikmi? Keyin yosh ixtirochilar to'g'risidagi qaror ko'rdim. 40 yoshgacha bo'lgan o'g'lonlar to'g'risidagi bu ham Vazirlar Mahkamasining qarori edi. 3 aprel kuni 2020 yil qabul qilingan. Bunga qulay sharoit yaratib berish. Qanaqa shaklda qulay sharoit yaratish? Ya'ni oddiy yangi ixtirolarni qo'llab-quvvatlash uchun asosan 4 fundamental malakalar kerak bo'ladi. Ya'ni huquqiy himoya, moliyaviy yordam, innovatsiyani rivojlantirish uchun infratuzilma kerak, ya'ni texnoparklar, kerakli sharoitlar, yangi ixtironi, kashfiyotni amalda bajaradigan joy kerakda birinchi o'rinda. Qabul yozilganmi? O'qigan qarorizmi? Yo'q, qarorni o'zim o'qiganman. Hozir shunaqa deb aytdingizda, qarorlarni suhbat savol beradi-ku. Qanaqa qarorlar bilan tanishdi deganda shuni aytdingizda. Shuni aniqlashtirish uchun so'rayapman. Nima masalan siz tuzgan ekan qaror? Shu asosan endi o'qiyapmiz shu qarorni yo'q. Yo'q, qarorni o'zini o'qib ko'rmaganmiz. Men o'qib ololmadim. Ozgina vaqt qo'ysalar savol bormi keyin? Keyin ko'tamiz. Endi hozir mana berilgan savolda birinchi berilgan savolda oldin bu sohada ishlamaganman, bu soha yangi dedingiz. Keyin qonunni so'radilar, qonunni bilan tanishib chiqishga ulgurganim yo'q degan mazmunda javob berdingiz. Hozir keyingi savol berilganida u hujjatlarni ham nomlari ismida yo'q. Keyin ba'zi bilan o'qimaganman dedingiz. Ishni qanaqa qilib boshlamoqchisiz? Ustidan rezan topshirdingiz qamrovga. Soha yangi bo'lsa, hujjatlarni o'rganmagan bo'lsangiz, aytaylik sizni ishga qabul qildik, qanaqa qilib ishni boshlaysiz? Bu narsani bilmasangiz, xabaringiz bo'lmasa. Endi albatta mana 100% hech kim bilib turib aloqa qilolmaydi, ishni boshlay olmaydi. Lekin bu hozir berilgan savollar aynan ishni boshlash uchun zarur bo'ladigan bilim bilan so'rashdi. Hozir gapingizga qaraganda hech kim bu dunyoga hamma narsani bilib tug'ilmaydi. Xuddi shunaqa ishni boshlayotganda ham shart emas hamma narsani bilish. Yo'q, unaqa demoqchi emasman. Qaysi bo'lib demoqchi emasman. Albatta bilish kerak, fundamental darajada hech kimga bilish kerak. Bu qanaqa qilib ishni boshlaysiz? Hozir bu narsani bilmasangiz, bu narsani bilmasangiz. Agar ishonch bildirsangiz, bir muddatda o'rganib chiqib. O'rganib chiqib, sizga o'rganishingiz uchun bizni ish haqi to'lashimiz to'g'ri bo'ladimi? To'g'ri. Ayni rahmat. Tijoratlashuv va texnologik transfer rivojlanish boshqarmasiga 4 nomzod topshirganingiz Shodiyev Shuhrat kelmadilar. Soat 14:00 suhbatda e'lon berganmiz, telefon qilib aytganmiz. Mirxalilov Nurfozilov kelmadilar. 4-chi nomzodni Odziyev Abdulaziz chaqirmoq hisoblanadi.
Ticaretleştiriş ve teknoloji transfer o zaman ne ki? Ticaretleştiriş o da şu mahsulatı satış. İşlemeler asıl değerli mahsulatı satış. Ticaretleştiriş şu düşün. Ya adli satışta ne var da var? Adli satış bu tayyor narsani olib sotsa bo'ladi. Ha, bu yerda birinchi bu bir institut tomonidan yo bir ular tomonidan bitta egzemplyar yaratiladi. U ko'riladi, u mahsulot kerakmi, kerak emas, shu o'rganib chiqiladi. Keyin bu massiv produksiya tatbiq qilinadi. Faiz bo'lsa bir qismini hozir aytdingizmi yoki sotish qismini aytdingizmi? Производство деп айтылады, шуны алды сатыш дигез. Хәзер тиҗаратлаштырыш кайсы җай булады? Производство мен ки тиҗаратлаштырыш. Производство, производство. И дальнейшем сатыш бар, дальнейшем сатыш бар. Хоп, бу яңа эшләмәләргә асосланган мәхсулларны эшләп чыгарыш ва сатыш, тиҗаратлаштырыш дип кабул кылышыбыз мөмкин, хәзер әйткәнсез, турымы? Яңа эшләмәгә асосланмаган ananaviy deyishimiz mumkin. Mahsulotni ishlab chiqarish bilan sotishdan, yangi ishlanmani ishlab chiqarib sotishdan nima farqi bor? Yangi ishlanma o'zi ananaviydan tijoratlashtirish deb tushunadiganimiz nima farqi bor? Masalan, ruchka misol oladigan bo'lsak, oddiy sharik ruchka ishlab chiqarilganiga ancha bo'lgan, bozorda sotiladi. Lekin uni bir yangicha tarzda ishlab chiqarsa uni, misol uchun oddiy sharik krom ruchka bo'lardi. Hozir mana o'zi hali kirib chiqargan, misol uchun chega solganda bitta chizilib ketmagan darajada oqoqli mana shunaqa bilan ishlab chiqarish farqi shunda bo'ladi aslida farqi. Shunda shuni yangi ishlanma deb buni oson bo'ladida, u eski prototipi ham bor. Lekin uni yangi prototipga o'tkazib, takomillashtirib, ya'ni takomillashtirib, mas'ul ishlab chiqarib, sotish bo'ladi. Hozir nimani farqini aytdingiz? Mahsulotlarni farqini aytdingizmi yoki jarayonni farqini? Jarayonni. Hozir sharik ruchkada deysiz, uni bosadigan bo'lsa, u yangi ishlanma bo'ladi deysiz, lekin ishlab chiqarish bilan sotishdagi farqi, jarayondagi farqini aytmadingiz-da. Nima farqi bor? Ananaviy mahsulot bilan yangi ishlanmani ishlab chiqarib sotishda. Jarayonida nima farqi bor? Hozir mahsulotni yangi mahsulot bilan oldindan ishlab kelinayotgan mahsulotni farqini aytamiz. Sharik ruchka misolida. Bir narsasini qilsak, yangi mahsulot paydo bo'ladi. Yangi ishlanma bo'ladi. Hozir mahsulotni farqini aytdingiz-da. Jarayonda nima farqi bor? Ishlab chiqarish, sotish da jarayonda nima farq bor? Innovatsion faoliyat to'g'risidagi qonunni o'qigan bo'lsangiz, shunda jarayonga ketgan tijoratlashtirish aytganlar bo'yicha. Xo'p, texnologiya transferi deb so'radilar. Texnologiya transferini tushuntirib bera olasizmi? Nima ekan o'z texnologiya transferi? Texnologiya transferi tadbirlar majmuida bu o'rganish sohasidan ishlab chiqarish sohasiga o'tkazish tadbirlari majmui. Nazarimda noto'g'ri javob bermadingiz-ku, lekin juda ham mavhumlik ko'p javobingizda.
o'rganish deganda nimani nazarda tutdingiz? O'quv qo'llanma darsliklarni o'qish bilan bog'liq bo'lgan o'rganishmi? Yo'q, sam misol uchun sam protsessi уже misol uchun bitta ekzemplyarda ishlab chiqarilgan narsani yo'q, oldin nazariy bo'lgan narsani keyin uni amaliy bajarish nazarda tutilgan. Ilmiy ishlanmani amaliyotga joriy etish. Bu ham noto'g'ri emas. Lekin texnologiya transferi deydigan tushunchani tavsifini berishda mavhumligi bor bo'lib turibdi. Uni shundoq ilmiy ishlanmani joriy etish deb qo'yib qo'ysa shuni o'zi kifoya emasmidi? Nima kerak bor texnologiya transferi deb turib so'zni tushunchasini kiritilishi? Yo'q, qo'shtirno ichida blatnoy so'zni ishlatishni an'ana qilamizmi? Siz aytganingizdek ilmiy ishlanmani amaliyotga joriy etish deb qo'yib qo'ysa ham bo'ladi hozir aytganingiz bo'yicha. Lekin texnologiya transferi deb turib aytilyapti. Noto'g'ri emas gapingiz. Lekin texnologiya transferini to'liq tavsifini beryapti. Juda qiynab qo'ymaymizmi? Yo'q. Nima savol? Qanday savol bor edi? Uchta savol beraman. Tijoratlashtirish, umuman shu yo'nalish bo'yicha. Birinchisi, spin-off korxonalarida ishlaganmiz. Spin-off qanday ishlaydi? Bu tijoratlashtirish aloqasi bor? Bor. Spino korxonalar ilmiy institut tomonidan bitta anaqasi tashkil etilishi mumkin. Ular o'zini yangi firma misol uchun tashkil etib, ustav jamg'armasiga intellektual mulk obyektini ulush sifatida kiritadi. U yakka o'zi ham bo'lishi mumkin yo boshqa boshqa ishtirokchilar bilan qilish mumkin narsa. Keyingi savol, tijoratlashtirish loyihalarini kimlar moliyalashtira oladi? Tijoratlashtirish loyihalarini innovatsion rivojlanish agentligi, mahalliy hokimiyat organlari, venture fondi, xalqaro grantlar va boshqa shu qonunchilikda taqiqlanmagan oxirgi savolim, tijoratlashtirish loyihalarini moliyalashtirish mexanizmlari qaysi qonunchilikda ko'rsatilgan aniq tartiblari? Tijoratlashtirish loyihalarini moliyalashtirish bo'yicha startap ilmiy loyihalarni 130-sonli qarorda vazirlik 130-sonli qarorida uchratdimi, lekin tijoratlashtirish loyihalarini moliyalashtirish bo'yicha aniq mexanizm uchratmadim. Pronto per quando voglio. Rahmat. Agentlik faoliyatiga oid qanaqa normativ hujjatlarimiz agentlikni faoliyat sohasini biroz tushuntirib bera olasizmi? Masalan, bitta yo'nalish uchun tijoratlashtirish, tayyorlashtirish, yana qanaqa yo'nalishlar? Agentlik normativ hujjatlar qonun hujjatlari turib, Vazirlar Mahkamasining 130-sonli qarori. Ilm-fan va ilmiy faoliyat to'g'risidagi qonun bor. Innovatsion faoliyat to'g'risidagi qonun bor. Keyin 8-avgustda Vazirlar Mahkamasining 429-sonli qarori bor. Qabul qilindi. 2024-yil. Nato.
innovatsion faoliyatga oid o'qishning aniq hali shakli bormi? Qaysi yo'nalishda bo'yicha faoliyat doirasini tushuntiramiz? Asosiy faoliyati yangi ishlanmalarni va o'zi topshirgan pul mulkini joylashtirishni rivojlantirish. Innovatsiya soni biladi startap loyiha deymiz masalan. Zo'rlashtirish etyapsiz. Tadqiqot loyihalari. Siz uzoq manchu o'zi endi faoliyatingiz to'liq shu tizimda o'tgani davlat aktivlarini boshqarish. Oxirgi 4 yilim davlat aktivlarini boshqarish agentligi oxirgi 4 yil. Undan oldin majburiy ijro byurosida ishlagan. Nima sizda nima deydi signal deydimi yo nima sizni ildam biladiki shu hozir faoliyat yo'nalishingizni o'zgartirishga qaror qabul qildingiz? Davlat aktivlarini boshqarish yo'nalishi sizga qiziq bo'lmay qoldimi yo nimadir qiyinchilik muammo yuzaga keldimi ish jarayonida? Nima sababdan innovatsion rivojlanish agentligini tanlab shu sohada mehnat faoliyatini davom ettirmoqchisiz? Bu sohani tanlashim o'zi yengilliklarga ko'p qiziqaman. Yengilliklarga o'sha 2020 yilda davlatlarga chiqilganimda ham bu yerda ham shartnomalar qo'lda qilinardi. Rasmiyatga qilib qo'lda qilinadi. Ular ham dastur ishlab chiqilgan hozir. 2 yildan beri shu dastur orqali ishlaymiz. Onlayn ijara platformasi bor. Davlat mulkini hisobini yuritish platformasi bor. Yengillik kiritishga, innovatsiyaga yengillikka ko'proq qiziqaman. Yangilik deganda siz hozir shu elektron platformadan so'z ettingizmi? Ish jarayonida ish jarayonini yengillash, u ham bir yengillik, bir yengillik ham yengillik. U xalqqa ham yengillik, chunki ariza berish ham даже через онлайн. U ham kelib murojaat qilmaydi, platforma orqali bo'ladi. Bu platforma orqali aholiga va umuman ish jarayonida yengillik deb ko'rilayotgan bo'lsa nimaga raqamli texnologiyalar sohasi bilan qiziqmadingiz? Aynan innovatsion rivojlanish agentligi faoliyatini qiziqmadingiz. Siz aytayotgan bo'lsangiz, ko'proq raqamli texnologiyalar. Bu yerda u raqamli texnologiyada ishlab chiqarish yo'qda. Ishlab chiqarish yo'q. Sam protsess va elektron variant bo'ladi-da u. Bu yerda mexanistik variant bo'ladi. Bu menga mexanistik variant ko'proq qiziqroq, chem elektron variantdan ko'ra. Sababi men institut o'qiyotgan paytimda ham firmada ishlaganman, ular meni patentimni to'lab bergan. Bu yerda ishlab chiqarish firmasi edi-da. Menga o'sha anaqa taraf ko'proq qiziqroq. Lekin biz o'zimiz ham hech narsa bilan ishlab chiqarish bilan shug'ullanmaymiz-ku. Ishlab chiqarish bilan shug'ullanma. Nega loyihalar va ishlab chiqariladi bu protsessi bor buni. To'g'ri. Lekin buni nazorat qilish kerak, ko'rish kerak. O'sha sam protsess ham ancha qiziq anaqada uni dashini rivojlantirish bo'ladi. Ishlab chiqarish loyihalari bilan ishlaganimiz uchun deb aytyapsiz-ku, shunaqami? Shu loyihalarni borib ko'ramiz, shunaqa nazorat qilamiz. Bir uch kunda. Keyin endi mana yangiliklarga qiziqaman, shuning uchun bu soha menga qiziq deb aytdingiz.
bu hazır iş cereyanında görgen elektron platformadan başta yana kanaka yangiliklerini gördünüz. Peki kanaka yangiliklerini bilesiz ki aynen şu kopral bizden sohamız bu bizden yönelişimizde doğru gelebiliyemiz. Kaysa yangilik sizde şu bir kızık şizde oyga doğru diyem ki siz şu karar kabul olup İndan sonra rivojlanish agentligi tomonidan e'lon qilingan tanlovli hujjatlarni topshirgan bo'lsangiz. Nimadir baribir ta'sir qiluvchi omil hisoblanadi-ku har qanaqangi qarorlarni qabul qilishda. Masalan, 4 yildan buyon davlat aktivlari yo'nalishida mehnat faoliyatini yuritib kelayotgan bo'lsangizda tanlov e'lon qilinganini ko'rib keskin qaror qabul qilishga nima undadi sizlarga sabab bo'ldi? Yangiliklarga qiziqaman dedingiz. Nima yangilikni ko'rdingizki shu jiz qilib deb shu как раз mana shu tanlov e'lon qilinibdi deb qaror qabul qildingiz? Motivatsiya qilgan omilni bilmoqchiman. Nimada emas bu tizim ham davlat aktivlarini boshqarish agentligi. Bu agentlik kelasi agentlik. Sohani o'zgartirib yangi yutuqqa erishmoqchiman. Bu sohada yutuqlarga erisha olmayman deb o'ylayapsizmi? Davlat aktivlarini boshqarish tizimida. Yo'q, bu yerda endi men o'zimni mutaxassisligim bo'yicha o'sha yerda ishlagan imenni shartnomalarim bo'yicha u o'rganilgan narsasi yo'q, yo'q turi. O'rganilgan narsasi qolmadi. Uni degan sohani o'sha o'rganib bo'ldingiz. U o'zimni endi o'sha o'zim ishlayotgan yo'nalishimmi? O'rganib bo'ldim. Shu tashkilotni boshqa yo'nalishini o'rganish xohishi yo'qmidi? Boshqa bitta yana bitta omili bor. Bu yoqqa kelishimdan Toshkent shahriga uchdim, chunki Toshkent viloyat boshqarmasi ishlaganman, deyman. Ikkinchi tarafi ham bor, Toshkent viloyat boshqarmasi ishlaganman. U qayerda joylashgan? To'ytepada. Siz qayerda turasiz? Toshkent shahrida. Uchtepada. Har kuni o'sha yerga qatnaysiz? Har kuni qatnayman. Buni Toshkent shahar hududiy boshqarmasi hujjat topshirib ko'rmadingizmi? Bizda 2 yil oldin o'tgan yili sakrashgandan keyin ko'pchilik yarim safga o'tirardi. Bu Toshkent shahrida ham xuddi shunaqa yarim saf ko'p. Joy yetmaydi. Joy yetmaydi. Manku bir stavka, yarim stavka keyin bir stavka o'tkazildi-yu, no yarim stavka ko'p deb joy yo'q bu yerda, Toshkent shahrida joy yo'q. Tushunarli bo'pti, rahmat. Hurmatli nomzod, berilgan savollarga e'tirozingiz mavjudmi? Yo'q. Rahmat. Kenge boshqarma ilm fan va innovatsiyalarga investitsiya va xorijiy grantlarni jalb qilish boshqarmasiga bu yerda ikkita vakantlarimiz bor edi, yetakchi mutaxassisga ketma ket uyda material berildi. Ketma ket Kutsunlarınız yok, ne kadar var arkadaşınız? Bunlara mı bileyim bu şu an? Spinoflar hem bilir ki. Ha? Spinoflar hem bilir ki. Heyecanlanmıyor. Bu
sizga hayajon ko'rdi, sizlarga o'xshab o'tirmagan bo'lsa, bozorni o'rnida o'tirdi. Hamma o'rni komissiya raisi bo'lib o'tirdi. Komissiya raisi deb. Kotibni bo'lib o'tiradi. Ko'pirasi o'tiradi. Vaalaykum assalom. Akelim aham. Soyir va maqtun rahmat. Komissiya zo'rat. Salom. Qanaqangi xalqaro xorijiy navbat bilan. O'zi navbat bilan kelyapti. Qo'shing. Uncha talashasiz savol berishni. Ko'rasizmi? Qanaqangi xorijiy grant beradigan xalqaro institutlar yoki universitetlar bilasiz? Xalqaro grantlar. Asosan hozirgi kunda savol uchun rahmat. Asosan hozirgi kunda grant berayotgan tashkilotlardan PMTga tegishli bo'lgan barcha tashkilotlar ko'pincha UNIC, UNCTAD kabi tashkilotlar grant mablag'larini ajratadi. Bundan tashqari moliyaviy agar xalqaro moliyaviy institutiga aytadigan bo'lsam, Jahon bankini misol qilib olishim mumkin, Osiyo bankini misol qilib olishimiz mumkin. Masalan, hozirgi kunda o'zimni faoliyat yuritayotgan tashkilotimda UNCTAD tomonidan ilm fan texnologiya va innovatsion parklarni rivojlantirish bo'yicha UNCTAD tomonidan grant ajratilgan. Grant qanaqa? Aynan mablag' emas, ular Xitoyda, допустим, innovatsion parklarni xodimlarini o'qitish bo'yicha mentorlik xizmatlarini taklif qildi. Ana masalan Xitoyga borib, mana yaqinda ham 16-27 sentabrda bo'lib o'tadigan, ya'ni Xitoyda bo'lib o'tadigan seminarda ham xodimlar borib o'qib kelishyapti. Mana mana shunaqa grantlarni ham ichimiz mumkin, faqat mablag' tomonidan balki mentorlik xizmatlari bo'lishi mumkin. Siz aynan Milliy ofisda xalqaro hamkorlik bo'limida ishlagan ekansiz. Sizni o'zingizni mana shu 1.5 yil davomida aynan Milliy ofisga qo'shgan hissangiz yoki tashabbusingizni aytib berasiz. Qo'shgan hissam tashabbusimmi? Xo'sh, biz ko'plab ya'ni xalqaro tashkilotlar bilan birga ishladik. Aynan o'zimni ayta olmayman, bu jamoaviy ish hisoblanadi xalqaro hamkorlikda, ya'ni masalan, ko'plab o'tgan yilgi bo'lgan Innovik doirasida ham ko'plab xalqaro hamkorlar bilan ishladik, tashkilotlar bilan ishladik. UNIC, UNCTAD, ular bilan birgalikda seminarlar o'tkazdik. Mash Innovik doirasida bundan tashqari, ya'ni o'zimni hisob ma'nosida aytadigan bo'lsam, ko'p xorijiy davlatlarga chiqayotgan, ya'ni tashkilotimiz xodimlariga viza olishda ko'maklashish, tushunsam, MIT bilan Tashqi ishlar vazirligi bilan bog'liq bo'lgan ko'pgina hujjatlarni ya'ni hujjatlar bilan ishlashdi va xalqaro hamkorlikda yana ko'pgina xalqaro tashkilotlarni topib ularni chet el safarlariga borishda ko'maklashdim deb bemalol ayta olaman va hozirgi kunda ham xuddi shu ish bilan shug'ullanaman. Hozir topshirayotgan yo'nalishingiz bo'yicha bir savol bor. Investitsiya bo'yicha qaysi normativ hujjatlarni bilasiz? Agentlik faoliyatimiz O'zbekiston Respublikasida mavjud hujjatlar. Undagi asosiy masala nimalarni tartib solamiz? Investitsiya bo'yicha O'zbekiston Respublikasi qonuni bor, 598-sonli. 2019-yilda qabul qilingan. O'sha yerda ko'rsatilgan investitsiyalar va investitsiya faoliyati to'g'risida. Bundan tashqari yana tashqi bevaraz ko'mak mablag'larini jalb qilish bo'yicha O'zbekiston Respublikasi prezident farmoni bor. Bundan tashqari yana qarorlar bor, vazirlar mahkamasini
Aynen hozir sonradan unaqa eslamayapman, lekin shu yerda barchasida qonunni o'zida ham berilgan investitsiya nima, investitsiya faoliyat nima, ya'ni bundan tashqari xalqaro donor tashkilotlar bilan ishlash bo'yicha ko'pgina ma'lumotlar berib o'tilgan. Faoliyatim davomida endi Xudo xohlasa qolganlarini Sizin faoliyatingiz mana hozir ham aytib o'tdim, xalqaro donor tashkilotlar bilan aloqalarimiz o'rnatilgan, har yili ishlab kelamiz. BMT bilan, misol uchun o'tgan yili GIZ bilan qildik, Germaniya tashkiloti bilan xalqaro, aynan xalqaro uzr, xorijiy bilan dedim, aynan xalqaro bo'lsa BMT bilan ko'p ishlayapmiz. O'tgan yili UNICEF bilan ishladik, MUTAT bilan ishlayapmiz, Jahon banki bilan ishladik. Jahon banki bizlarga seminar, trening o'tkazib berishdi xodimlarimizga. Bunda ham albatta o'zimizni aynan xalqaro hamkorlik bo'limi birinchi bo'lib ish olib bordik, ishlab mentorlarni jalb qilgan holda bilan tajriba almashib. Xalqaro darajada shunda faqat sizlarda mentorlarni olib kelib seminar o'tkazishmi? Mentorlarni olib seminar o'tkazish emas, endi mana hozirgi aytganim bo'yicha Xitoyga ham jo'natyapmiz ular bilan hamkorlikda. Bundan tashqari yana o'tgan yili biz demoday qildik startup kompaniyasi bilan, o'shanda ham investorlarni jalb qilishga harakat qildik, nafaqat ular bilan balki venture fondlar bilan ham ishladik. O'zi yetarli savol bo'ldi. Umumiy bir bog'chada bu hozir mana milliy o'qish rahbari Farhod bilan munosabati qanaqa? Siz bizga hujjat topshirganmisiz? To'g'risini aytsam bilmadim, endi u bilan ketishimni tarafdori emasdi, to'g'risini aytsam, lekin o'zim uchun aytaman, baribir ham odam o'sishi kerak, tezroq anaqalarga harakat qilish kerak deb o'ylayman. Farhod aka, nimani qarshilik bildirmasalar ham kerak hozir deb o'ylayman. Xabar bormi? Xabarlar qarshilik bildirmadimi? Qarshilikni bildirmadilar, boshida aytdilar, baribir ham birozi bizada odamlar bor xalqaro hamkorlik bo'yicha ishlaydigan, qarshiliklari yo'q deb bo'lmaydi, lekin bor yo'qligini xabaringiz yo'q, faqat o'yingiz. Qarshilik qilmayman deb aytganda o'zi boshidan ham, lekin hozirgi holatdan kelib chiqadigan bo'lsak o'zlarini fikrlarini bilgan yaxshimi, hozir ular uchun javob berolmayman, to'g'risini aytsam. Masalan qarshi bo'ladigan bo'lsa, yo'q deydigan bo'lsa nima qilasiz? To'g'risini aytsam, agentstvada, to есть agentlikda ishlash niyatim bor. O'zingiz ham ko'rmoqchisiz. Ha, o'zim mana shu yerda. Shu qarshi bo'ladimi, qarshi bo'lmaydimi, farqi yo'q, qarorni qabul qilib kelaman. Shunaqa. Agar endi sizlar olsanglar, sizlarga bog'liq bu narsa, men o'zim uchun sizga uchun qarab chiqqanman, u uchun ham. Yo'q, qanday ham o'zingiz qaror qabul qilganmiz. Bu hozir qolgan ish joyiga nisbatan bilmoqchi edimiz. Chunki bari bitta binodamiz, bitta tashkilotimiz. Oldingi ertaga baribir bitta eshikdan kirib chiqasiz. To'g'ri, lekin xabarlar bor, manimcha yo'qdi masala kerak, chunki to'g'risini aytsam u yerda mana misol og'irroq bo'lmoqchi. Aniq konkret. Eng og'irisi bo'ldi manimcha. Aniq konkret aytilgan bo'lsam, baribir ham yaxshi jamoada hozir to'g'risini aytsam bitta o'zim qolib ketdim desa ham bo'ladi. Mana shu bo'lim bo'lsa-da. Shuning uchun ham yaxshi o'zim yanada ko'proq bilimlarni oladigan jamoada ishlashni xohlayman. Chunki bu yerda qarshi bo'ladimi, qarshi bo'lmaydimi?
Men menimcha qarshi bo'lmasa kerak. Qarshiman deb aytmadilar chunki. Rahmat. Hurmatli nomzod, berilgan savollarga e'tiborsiz mavjudmi? Umumiy bergan o'rtacha baholardan e'tiroz bo'lmaydi. Yo'q, tip chiqiladi. To'g'rimi? Kim bahosi qaytib kelamiz? Kim shunday? Agrosat. Abu Darsga kirib qo'ydizlar. Keyingi nomzod Ibrohimov Yunusxo'ja. Bular kelmadimi? Uchinchi nomzod Atrohimon Surojiddin. Bu nomzod chaqiramiz. Xorijiy xorijiy ishlar jamoasi sharaf suv sherikchilik boshqarmasida faoliyat ko'rsatganman. Yetakchi qarorchi lavozimida ikki yil. Investitsiyalar va investitsiya faoliyati to'g'risida qonunni xabaringiz bor. 37-57 o'qiyapman. O'n bilan tasdiqlaydigan zamon o'sha har tomonlama ishlarni yaxshi qilish bo'yicha shundan bog'liq faktlar ko'nikman bor. Xabarda faoliyatni ko'rsatganman bo'yicha bundan tashqari 2019 yilda O'zbekiston Respublikasidan 537 sonli o'sha davlat suv sherikchiligini joriy qilish to'g'risidagi qonun bilan tanishman. Investitsiyalar, reinvestitsiyalar atamasi bor, o'shani tushuntirib bering. Можно русский? Можно русский? Его хама савана узбек тилида бўлади. Shu investitsiyalar ikki xil turga bo'linadi. Turga qarab, ya'ni mahalliy investitsiyalar davlat tomonidan moliyalashtirilgan hamda xalqaro moliya institutlari hisobidan moliyalashtirilgan investitsiyalar turga bo'linadi. Xalqaro moliya instituti va moliya tashkilotlari tomonidan amalga oshiriladigan investitsiyalar O'zbekiston Respublikasi Prezidentini 2019-2018 yildagi o'sha 37 sonli qarorga muvofiq amalga oshiriladi. Ya'ni davlat institutlari tomonidan vazirlik yoki idora tomonidan loyihalar ro'yxati shakllantiriladi va ular tegishli instansiya ya'ni institut vazirligiga yo'naltiriladi. Institut vazirligi bu loyihalar bo'yicha istiqbol bo'yicha kapsentga bo'ladi kategoriyaga. Nima farqi so'radingiz hozir? Investitsiyalar va reinvestitsiyalar. Tushuncha? Savol bo'ldi. Hozir 2019 yildan 2023 yilgacha shu investitsiyalarni ishlaganman. 23 yilda. Lekin bu yerda faqat 23 23 yilgacha investitsiyani jamg'arish tomonidan sichqon ko'rish boshqarmasi taklif tasdiqlangan. 19 yildan boshlab mana shu tarixdan o'tib ishlaganmiz. Umumiy bo'lib o'tasiz bo'lmaysiz. Bu o'sha ma'lumot bazasidan xato ketgan. Chunki pastroqlarni qarasangiz, chunki men boshida 21 deb kirganman. Instagram ham darhol shu yerga chorak boshqarmasiga. Adashmasam agar xato ketgan bo'lsa, 2010da 25 faoliyat ko'rganmiz. 23 yilda boshida fevralda o'sha prezident qarorlari chiqdi. Farmoyishlari, ya'ni o'sha davlat xodimlari, davlat apparatlarini modernizatsiya qilish bo'lgan, o'shanda axborot komissiyasini ham tarkibini boshqacha o'zgartirishdi. O'shanda Instagram hamda zarur shoshilinch joriy qilish boshqarmasiga innovatsiyalar vazifasini yuklatilgan. Shuning uchun 23 fevralda lavozim o'zgargan. Shunda innovatsiya yangi bo'limiga o'tgan. Xorijiy zar boshqarma faoliyati bilan e'lonni berilganda tanishib chiqasiz. Ya'ni informatsiya so'ng faoliyatga investitsiya xorijiy grantlar. Shu investitsiya shu investitsiya xorijiy grantlar. Xorijiy grantlar deganda nima tushunasiz? Xorijiy grantlar qanaqa hujjat bo'lishi mumkin? Xorijiy grantlar deganda men shaxs uchun ham bu o'sha xalqaro moliya institutlari, Osiyo taraqqiyot banki, Yevropa iqtisodiy rivojlanish banki va Jahon banki tomonidan o'sha segmentdagi ya'ni 50 top 50 dan past bo'lgan davlatlarga ma'lum bir loyihalarni
rivojlantirishdan yo'naltirish, ya'ni bu o'sha o'quv dasturi doirasida bo'lishi mumkin, balki qo'shib qo'shib millatli dorixonani texnik iqtisodiy asos hujjatini ishlab chiqish uchun ajratish deb hisoblayman. Misol uchun Qozog'istonga bu grantni berdi masalan, shaxsan amaliyotda qabul qilganman, chunki Jahon iqtisodiy banki aytganki, Qozog'iston 50 ta trillion so'mlik grant ajratmas. Grantlar bo'yicha bo'lsa, bu o'sha kommunistlar yoki boshqa moliya tashkilotlar tomonidan beg'araz maqsadda yo'naltirilgan mablag' hisoblanadi. Top 50ga kirish kirmaslik nimaga asosan bor? Banklarni o'zlarida reytingi bo'ladi. O'sha mamlakatga yaxshi iqtisodiy ishlab chiqarishi salohiyatdan kelib chiqqan holatda belgilanadi. Har bitta bankni o'zini alohida kriteriyalari bo'ladigan narsa bo'yicha. Chunki biz ushbu qizil o'rda yo'nalishida yo'l loyihasini Qozog'iston tomonidan muhokama qilganmiz edi. Qozog'iston tomoniga shu loyihani amalga oshirish moliyaviy manbani aniqlashda harakat qilganmiz. Chunki 2030 yilgacha loyihalar belgilab bo'lgan ekan, unda o'zgartirish kiritmayman deb grant asosida olinsa degan. Shunda Jahon banki Qozog'iston ko'p yillik kreditlarga kirgan uchun ajratma degan. Jahon banki asosan kredit ajratmaydimi? Ketam ajratadi, lekin loyiha oldi hujjatlarini qilish uchun grantlar ajratib turadi. Misol uchun 5 milliardlik loyihani harakatni boshlashdan oldin uni ma'lum miqdorda o'zini kreditga kelib chiqib, loyihani dastlabki hujjatlari o'sha iqtisodiy pozitsiyani aniqlash uchun grant ajratish mumkin. Ya'ni bu loyiha faqat bitta mamlakat emas, balki butun regionni iqtisodiy salohiyatiga ta'sir ko'rsatadigan loyiha hisoblanadi. Savol bor, til bilish darajasi ingliz tilidan rus tilidan siz qay darajada o'qiyapsiz? Hozirgi kunda ingliz tili bilan shug'ullanmoqdaman ishlab vaqtimda, ya'ni ingliz darajasidaman. International o'quv markazi bo'lib o'sha yerda 4-chi oy ketyapti. Toradagi asosiyga topshirish mumkinligi ma'lum qilishdi. Rus tilida agentlikni tashkil topgan bo'yicha ingliz tilida qisqa ingliz tilida gapirib bera olasizmi? Hozirgi ma'lumotlarim malaka talablarida birinchi bo'lib ko'rsatib o'tilgan ingliz tilini qisqacha bilish bo'yicha o'shanga ingliz tilida nutq yoza bilmoqchi edik. Buni hozir biz agentlik to'g'risida tushunchasiga qilyapmiz, to'g'rimi? Tushunchaman. Nimani bilasiz agentlik to'g'risida faoliyati yoki innovatsiya bo'yicha asosan? To'g'risi to'liq ma'lumoti o'zingiz bo'lsa, buni ochib qarab qaramayman. Siz sizlarga ma'lumotlashib niyatim yo'q. O'zim ham bir narsa ko'rsataman deb noto'g'ri ma'lumot berishni aytmoqchiman. Endi baribir o'zizni kelgusidagi mehnat faoliyatingizni bog'layotgan tashkilot bilan qiziqib ko'rish xohish bo'lmagan. Bo'lgan endi hozirgi kunda shu mehnat faoliyati ko'rsatayotgan tashkilot bunday asosiy ishlardan band bo'lgani uchun bular tashabbus bo'lgan. Qaysi xalqaro tashkilotni yaxshi bilasiz? Jahon bankimi? Osiyo taraqqiyot banki. Qaysi eng yaxshi bo'ladigan tashkilotingiz qaysi? Hammaligi bilan shu asosan ish yuzasidan aniq qilganman, lekin ularni qo'lni tutib ko'rsam o'rganmaganman. Ularni faoliyatini yo'nalishi bo'yicha farq qilib bormi yoki yo'q? Aniq bo'lganmisiz, ko'rganmisiz faoliyatingizni? Endi anaqa narsa, har bittasini o'zini kriteriyalari bor. Misol uchun Jahon bankining asosiy maqsadi qo'yilgani kredit bergan paytda o'sha inson resurslari I don't speak English because you're just learning. No, I don't. You don't learning English. But you said that you're learning. You said that you are going to have IELTS exams. I went and I need reading and listening much because I don't just moment. That's all about it. That's all about it. Avtoyo'l qo'mitasida o'zida ishlaysizmi? Hozirgi kunda avtoyo'l qo'mitasi huzuridagi uzatuvchi korxonasida ishlayman. Nima sababdan faoliyat yo'nalishingizni, sohangizni almashtirishga qaror qabul qildingiz?
almashtirishimga sabab o'sha payt oilaviy sabab bo'lib qoldi, ya'ni vazirlikda ishlash bu odamni o'zini 70% vaqtini shu narsaga bag'ishlashga to'g'ri keladi, chunki qo'ygan vazifa baribir u ishni shaxsiy manisi yoki rahbarni emas, balki davlat masalasi bo'ladi. Endi shu vaziyatda o'zini shaxsiy masalam davlatnikiga xalaqit qilmasligini xohlagan holatda oilaviy sabab bo'ldi, shuning uchun tashkilotga o'tkazishga qaror qildim. Chunki mani ketimdan tomirdagi proyektlar, mani yo'qolgan proyektlar o'qib ketib qolishi mumkin edi. Nima sababdan endi hozir ishlab turgan yo'nalishingizni aynan innovatsion faoliyat sohasi bilan bog'lashga qaror? Chunki men ishlab turgan joyda uchib bugungi hozir asosan endi korxona bo'lganiga o'tdi, asosan kommersiya ish, ya'ni ishlab chiqarish, производство o'tdi. Yozuvchilarni biladigan odam, eri bilan odam o'tdi, ish kamroq hisoblayman. Chunki o'tdi har kuni topshiruvlarni o'sha vazirlikdan keladimi, bosh prezident topshiruvlari bilan 6 stepni tushib keladi, ya'ni ijro holatda, ya'ni chiqib o'tdi asosan obyekt qurish kerak yoki tushirish kerak yoki ma'lumot olish kerak, lekin buni ma'lumot tahlil qilish yoki bo'yicha ham hisobot kiritish oldida biroz bo'lgan ish. Man o'tirgan joyimda o'zimni olayotgan oyligimdan qo'polib bersam qoniqmayman, chunki man bu oylikni nosibman deb hisoblamayman, chunki 6 oyda bir marta ish qiladigan odam 6 oyga olishi bu nohaqlik hisoblayman. Chunki mani o'zimni shu faoliyatim ko'proq kerak bo'lgan tashkilotda ishlashim kerak deb hisoblayman. To'g'ri, yaxshi. Hurmatli nomzod, berilgan savollarga e'tirozingiz mavjud. Ilm-fan va innovatsiyalarga investitsiyalarni jalb qilish lekin sizningcha sizni fikringizni bilmoqchimiz. Aynan ilm-fan va innovatsiyalarga investitsiyani jalb qilish deganda nimani tushunasiz va bunda qandaydir bir tashabbuslaringiz bormi ushbu yo'nalishda? Demak, hozirgi kunda innovatsiya, har bir innovatsiya o'zi daromad manbayiga, daromad emas, investitsiyaga muhtoj hisoblanadi. Negaki, baribir bir yangilik yaratganda unga texnika kerak, unga ma'lum bir moddiy ko'mak kerak. Agar investitsiya innovatsiyaga investitsiyalarni jalb qilish bo'yicha gapiradigan bo'lsak, hozirgi kunda men biladigan bu innovatsiya agentligida bitta yo'nalishlardan biri venture organizatsiya, venture kompaniyalar bilan ishlash hisoblanadi. Hozirgi kunda mana O'zbekistonda bitta davlat venture va ikkita xususiy venture kompaniyalari bor. Ular bilan to'g'ridan to'g'ri ishlanadi va ular orqali ma'lum bir innovatsiya proyektlarini qo'llab-quvvatlanishda ishlanadi. Ya'ni ularni moddiy hamda ularni ya'ni mablag' jihatdan va ko'mak jihatdan qo'llab-quvvatlash bo'yicha ishlar olib boriladi va umuman olib qaraganda bu investitsiya olib kirish yanada rivojlantirishda asosiy omillardan biri bu chet el ma'lum bir investorlar yoki investorskiy kompaniyalar bizda qiziqishi, bu davlatni xalqaro arenada miqyosini oshiradi hamda tanitiriladi. Chunki ilm-fan va innovatsiyalarga investitsiyalarni jalb qilish deganda nimani tushunasiz demoqchi edim siz? Asosan venture kompaniyalar tushunarkan, to'g'rimi? Yo'q, nafaqat to'g'ri, o'zi ularni rivojlantirishda shu mablag' jalb qilish deb tushunaman. Ularni rivojlantirish. Qayerga jalb qilish? Shu ushbu yo'nalishda, ushbu yo'nalishdagi innovatsiyalar.
Adashmasam, mikan faoliyatimiz davomida shu fan yo'nalishi innovatsiya milliy inson faoliyatini yoki investitsiya xorijga yo'naltirilgan jamg'arish shu yo'nalishda ishlamaganmiz, to'g'rimi? Xuddi shunday. Bu siz uchun yangilik. Xuddi shunday. Biz asosan maqsad topshirganim hozirgi kunda shu innovatsiyaga qaraydigan bo'lsak, innovatsiya bu insonni men uchun shaxsan hamma tomonlama rivojlanishimga olib keladigan yo'nalishlardan biri deb hisoblayman. Negaki innovatsiya yo'nalishida hozirgi kunda katta bilim va ko'nikmalarga ega bo'lish mumkin. Nima aynan nima orqali? Innovatsiya bu aynan shu lavozimlarga gapiradigan bo'lsak, bu xorijiy investorlar va xorijiy kompaniyalar bilan ishlashni o'rganish. Ikkinchisi moliyaviy mablag'larni ishlashni o'rganish, uchinchisi startap yo'nalishlari. Ya'ni bu men uchun eng ilg'or yo'nalishdan biri hisoblanadi. Qachon ishlaymiz o'rganadigan bo'lsak. Yo'q, men aytmoqchi bo'lganim, mana hozirgi bilim bor bo'lsa, yanada rivojlanadi. Shu orqali. Yo'q, ish bilan o'rganishni menimcha masalan boshqacharoq farqi bo'lsa kerak. Ha, ishni rivojlab beradi, o'rganishni oladi. Ham berib, ham olish qanaqa bo'ladi? Yo'q, men sal fikrimni noto'g'ri tushuntirdim. Aytmoqchi bo'lganim, ish davomida o'sha natija ko'rsatib, yanada uzun sustdan ishlash. Hozirgi ish joyingizda shu o'zingizda ishlab, natija berish, uni davom ettirish kerak va to'sqinlik qilyapti. Sakrashenie bo'ldi. Sakrashenie. Butun tizimda 7 nafar shtatga sakrashenie kelgan o'sha hisobiga. Shu mahalla bay ishlash tadbirkor rivojlanish markazi. Hozirgi kunda kambag'allik qisqartirish va bandlik bo'limida shu mahalla bay ishlash yo'nalishiga sakrashenie kelgan. O'sha hisobiga yangi ish topishga majbur bo'ldim. Chunki ushbu yo'nalishda ochilgandan beri ishlab kelganman. O'sha 22 yildan. Bizdan boshqa yana boshqa tanlovlarni ham hujjatni topshira oldingizmi? Yo'q, bizga topshirdingizmi? Yoki o'zimga qiziq bo'lmagan ishlarga harakat qilish demoq qaraman. Innovatsiya o'zi ozmas tushunchaga egaman, chunki innovatsiya vazirligi huzuridagi maktabda ishlaganman oldin 19-yilda va ozmos shu bo'yicha bilimlarim bor va hokimiyatda ishlab kelgan davrimda o'sha investitsiya kabi yo'nalishlarda bilim va ko'nikmaga ega bo'lganim uchun hozir shu lavozimga men qiziq bo'ldim. Boshqa bu siz sanab o'tgan yo'nalishlarda amalga oshirish ma'lum bir malaka tarafdan iborat bo'ladi, ya'ni siz iqtisodiy bilimlarga yoki moliyaviy bilimlarga ega bo'lishingizga xalaqit bermaydimi? Hozirgi kunda u yerda yozilmagan, hozir yozilgan yozilmagan bilan vazirlik markazi huzuridagi oliy biznes maktabida magistratura yo'nalishida o'qib kelyapman. Aynan shu moliya yo'nalishida ta'lim olyapman. Yana bir savol. Rahmat. Hurmatli do'stlar, berilgan savollarga e'tiborsiz uchun rahmat. Yo'q. Bu boshqarmaga. Bu boshqarmada ikkita yetakchi mutaxassis bo'yicha vakantni so'radi, ketma-ketligi e'lon qilingan. Olimov kemadi. Olimov kemadi. O'chil qoldi. Shunda qoldi. Keyingi sut. Fazila shukrani keyingi sut. O'chil qoldi. Keyingi lavozim. Assalomu alaykum. O'shandan keyingi sut.
Shunda faol ruxsat oldi. Biz azonlar ozod bo'lsa. Farqi bor ekan investitsiya bilan xorijiy grantlar. Investitsiya bu ma'lum bir foizda qilingan kiritilgan sarmoya. Grantlar asosan beg'araz yordamlar turkumiga kiritilgan. Donorlik tashkilotlar va boshqa shunga o'xshagan beg'araz yordamlar grant kiritilgan tushunchasidan farqi. Bu o'zidan bo'ladi. Masalan. Misol uchun deysizmi? Investitsiya har xil turda bo'lishi mumkin. Investitsiya resurslari har xildan olinadi. Bu har xil kredit nimalari bo'lishi mumkin yoki qimmat baho qog'ozlar, aksiyalar, shu jumladan tashqari ko'char ko'char ko'rinishda ham bo'lishi mumkin. Binolar inshootlar. Va bundan tashqari bilim salohiyatdan investitsiyani o'ziga kirishi mumkin. Tashkilotlarga Amerikani USAID donorlik tashkilotlari bilan bitta shuna. Ilm fan va innovatsiyalarga universitet xorijiy grantlarni jalb qilishiga ilm fan va innovatsiyani farqi va bog'liqligini bilasiz. Innovatsiya bu yangi mahsulotni birinchi muvaffaqiyatli yangi uslubdan birinchi bo'lib foydalanish innovatsiyaga kiradi. Asosan innovatsiya ko'pchilik ixtiro pastda ma'noda innovatsiyaga kirishi mumkin, lekin ixtiro hamma ixtirolar ham innovatsiyaga kirolmaydi. Asosan ixtiro deganda, asosan avtomobil sohasini oladigan bo'lsak, avtomobil qachon tashkil etildi? Birinchi avtomobil tashkil etilgan ixtiro qilinganda, 20 yil ixtiro qilingan bo'lsa, 85-85 yilda o'shanda undan oldin dvigatelni jihozlangan transport vositasi bo'lmagan, boshqa hayvonlardan foydalanishgan. Undan keyin va yaqinda bitta xabar oldim, Amerikaning Tesla kompaniyasi umuman inson aralash bo'lsangiz boshqalarga avtomobil o'ylab topishar ekan ekan. Agar bu avtomobil chiqsa, agar ommaga tanishtirsa, to'xtatilsa, bu innovatsiya bo'lishi mumkin. Yana ba'zi asosan ta'lim sohasi. Ikkalasini bog'liqlik tarafi oladigan bo'lsak, yangi innovatsion fikrlar bilan ta'limni rivojlantirish ilm-fan darajasini umumiy aytadigan bo'lsak, shu innovatsiyani o'rni bor endi hozir. Innovatsiya g'oyalari orqali ilm fanni rivojlantirish bilan jadal tarzda rivojlantirish mumkin deb hisoblaydigan bo'lsak, soha bilan bog'liq san barchasi bor. Innovatsiya yo'nalishida qaysi normativ hujjatlar bilan tanishsiz? O'zbekiston Respublikasi qonunida bor. 2014-yil 9 sentyabrda
investorlarning majburiyatlari, investitsion faoliyatda ishtirokchini majburiyatlari hammasi belgilab qo'yilgan. Yo'q, men normativ hujjatlar innovatsion rivojlanish agentligi faoliyatiga aloqasida. Qaysi hujjatlar bilan yoki o'zidan bir qaysidir yo'nalish bo'yicha bir tish bo'lganmi, masalan faoliyatingiz yoki qiziqishlaringiz loyiha topshirganmisiz? Tashkil topgan sizni prezidentimizni Ichkan Suvgas prezidentini 2020 yil dekabrda hammalarga binoan innovatsiya oliy ta'lim va innovatsiya vazirligi boshchiligi innovatsiya rivojlanish agentligi o'zi tashkil topgan faoliyatiga oid juda ko'p ma'lumot kelgan rasmiy qonun hujjatlari to'g'risida O'zbekiston Respublikasi qonunini bilaman, shu yerdan chiqqan 2580 qonun bo'yicha tartib solish bo'yicha plan tahlil chiqqan. Vaqtimiz ozgina kam bo'ldi, tez savol javob qilsak yaxshi bo'ladi. Boshqa savol? Yo'q. Avval yuqori savollarga yo'q. Shukrani berdingiz. O'tir Murod Fortqoy azgina kech qotdilar. Bunga suhbat jarayonida shunaqa taklif qilsa bo'ladi. Ha, keldim. Birinchi bo'lib. Nima sizga bo'lib? O'tir Murod Fortqoy. Ilm-fanda investitsiyalarni jalb qilish va xorijiy grantlarni jalb qilish degan nimani tushunasiz? Nimaga o'z asosiy vazifalaringiz kelayotgan boshqa? Ko'rish bo'yicha bu ilm-fan sohasida yaratiladigan innovatsiyalarga davlat grantlari va investitsiyalarni jalb qilish bilan shug'ullanadigan boshqarma. Bunda innovatsiyalarga investitsiyalarni jalb qilishda o'ziga xos xususiyatlari bor, har xil yo'nalishlar bor. Bilishim bo'yicha magistratura ishimni shu mavzuda qilganman. Tushuncha bor. Yo'nalishlari demak, xususiy investorlar, crowdfunding degan yangi yo'nalishlar chiqqan, tashqari venture kapital jalb qilish mumkin. Tashqari xususiy investorlar bilan muzokaralar olib borilish mumkin. Innovatsiyalarga jalb qilish bo'yicha. Men oxirgi mehnat faoliyatim bo'yicha xalqaro hamkorlik va jahon savdo tashkiloti bilan ishlash bo'limida ishlaganman. Men mutaxassis bo'lib. Ishimiz investitsiyalar bilan bog'liq, investitsiya boshqarmasi bilan doimiy hamkorlikda birgalikda ishlanadi. Endi biz ishlagan sohamiz yo'nalish emas, innovatsiyalarga investitsiya jalb qilish bo'yicha normativ huquqiy hujjatlarni ko'radiganmi so'ragan so'rasangiz, men kelishdan oldin bir qator qaradim. 26 yillarda innovatsiyalar sohasi bo'yicha mamlakatimizni strategiyasi prezidentimiz farmonidan qilingan qator qanaqa qilib
innovatsion rivojlantirish strategiyasi mamlakatimiz 2024-2026 yillar. Qolgan savol. Chet tilidan bir darajasi tushmoqchi. Ingliz tili B2 darajasi bor, sertifikatim bor. Safer sertifikat. U saqni uzashni yo'qotib qolganda, boshlasam hech kimsa A1 olaman, hozir topshirsam. Bu IELTS bo'yicha 6.7 rus tili erkin muloqot, erkin yoza olaman, korrespondensiya bor olaman ustida fikrimni erkin bayon qila olaman. Ingliz tilida ham xuddi shunday. Boshqa tillar. Ilm fan va innovatsiya. Hozir investitsiyalar, ilm fan va innovatsiyalar investitsiyalar xorijiy grantlar jalb qilish boshqarma. Ilm fan va innovatsiyalarning farqi nima yo bog'liqligi nima? Farqi va bog'liqligi bir-biriga. Endi innovatsiyalar haqida so'zlab gapirish mumkin aslida. Innovatsiya lokal innovatsiya klassifikatsiyasi bor. Har bir innovatsiya faoliyatdan tashqari qonun bor. Agar qisqacha qilib aytadigan bo'lsam, asl innovatsiya ilm bilan tadqiqotda yaratiladi. Qaysidirki mamlakatda olimlari o'sha dunyoda eng yuqori ko'rsatkichlarga erishayotgan bo'lsa, demak, o'sha mamlakat ham yangi innovatsiyalarni yaratyapti va o'zini o'rnini o'sha global innovatsiya indeksida yaxshilayotgan bildiradi. Ya'ni bevosita bank tarafisiz haqiqiy innovatsiya yaratilmaydi. Kimdir yaratganini olib kelib qo'yish mumkin, u ham aslida biz uchun innovatsiya bo'ladi, lekin asl investitsiyalar ilm fan orqali yaratiladi. Aniqlik kiritaylik, ilm fan o'zi nima va innovatsiya o'zi nima? Ya'ni innovatsiya qanaqa ko'rinishlari bor? Har qanday ilm fan innovatsiya bo'la oladi. Bitta olim o'zini kichkina faoliyat yo'nalishi bo'yicha ishlayotgan ekan, bu insoniyatdagi bor bilimlarni chegarasiga yetib kelib yana bir qadam oldinga tashlagani innovatsiya ham qarash bo'yicha. Mani o'ylashimcha, endi boshqarmani o'zi shug'ullanayotgan bo'lishi kerak. Mani qarashim bo'yicha, mani tajribam bo'yicha shunday iborat bo'ladiki, doimiy shu mavzuga aloqador tadbirlarda ko'rsatmalarda ishtirok qilish kerak. Ya'ni oldin u bizda bor innovatsiyani o'zini chiroyli qilib ko'rsata olish holatiga keltirilishi kerak va undan keyin uni targ'ibotga olish kerak. Doimiy investorlar yig'iladigan, bu innovatsiyalar prezentatsiya qilinadigan joylarda olimlarimiz borib ishtirok qilib, ideyalarni, g'oyalarni doimiy taqdim qilishga erishishimiz kerak. Bundan tashqari, turli xil davlatlarni davlat grantlari bo'ladi. Bundan tashqari, innovatsiyalarni taraqqiyotni qo'llab-quvvatlash bo'yicha har xil fondlar, boshqalar bo'lishi mumkin, ular bilan perevodlar bo'lish kerak bo'ladi. Endi xorijiy mamlakatlarda bo'lishi mumkin. Mana tushunishimcha Yaponiyada JICA boshqa tashkilotlar har bir innovatsiyalar bo'yicha nimalarni qo'shishdi, grantlarni qo'shishdi, ular bilan birga bo'lishdi. Siz hozir ish joyingizni o'zgartirishga sizni nima undadi? Nima sabab? Birinchi sababi u yerda strukturaviy o'zgarishlar bo'lyapti. Ikkinchi sababi men imkon agar qila olsam, ilmiy ishimni ham davom qildirmoqchiman. PhD himoya qilish niyatimdan. Oxiriga yetmagan-a? Yo'q, shug'ullanish imkon bo'lmayapti. Tashkilot ham to'g'ridan-to'g'ri baribir ilmiy tadqiqotlar bilan bog'liq tashkilot bo'lgani uchun ishda ham tasvirsiz. Bizda doktorantura yo'q-ku. Endi nega prognozlashtirish markazini o'zgib bormaymiz? Prognozlashtirish markazi yopilib ketdi-mi? Chunki boshqa bir shaklda tashkil qilindimi? Yangidan tashkil qilindi. Iqtisodiy hududiy tadqiqotlar institutida. Ancha o'sha yerda boshlangan bo'lsangiz kerak. Ilmiy tadqiqotdan ham oldin. Yo'q, u prezidentimiz huzuridagi Davlat boshqaruv akademiyasida boshlangan. Ancha bo'ladi. O'sha yerga doktorantura topshirsangiz bo'lmaydimi? Bo'ladi. Nima sababdan bizga hujjat topshirdingiz?
Nima sizni motivatsiya qilgan sabab nima? Motivatsiya qilgani endi man o'zman shu doimiy innovatsiyalarga qiziqaman, bu sohani doimiy kuzatib borishga harakat qilaman. Bu menga yoqadigan soha. Bu ham. Aynan shu innovatsiya yoqishini qayerdan bilgansiz? Nega oldindan ham bor, innovatsiya vazirligi bor, qurilish vazirligidan ko'ra nega oldinroq topshirmagansiz, endi hozir qurilish vazirligidan qabul qildingiz? Innovatsiya vazirligi qachon tashkil bo'lgan edi, bilasizmi? 2017 yilda o'sha paytda topshirmagansiz hujjatlaringizni. Agar qiziqqan bo'lsangiz. Sabab nima? Aynan hozir topshirishingizga sabab nima? Bu asosiy sababi ham shu ilmiy tadqiqotlarni parallel olib borish agar imkon bo'ladigan bo'lsa. Siz bitta doktoratura bilan shug'ullandingiz. Yo'q, bitta hozir ham doktor dissertatsiyasi bilan yosh bilan shug'ullandi bo'lsiz. Yo'q, nima spetsial o'tiraysiz emasmi? Sen shu yerda doktor dissertatsiyani qabul qilasan deb. Tushunarli. Mayd, rahmat aka, boshqa savol bo'lmasa. Yaxshi boshlab. Keyingi boshqarmamiz ilm va fan ta'lim integratsiya boshqarmasi yetakchi. Mutaxassisga vaqt e'lon qilingan. Uni nomzodlar chaqiramiz. Sharipov Jo'rabek. Bo'ldi. Bo'ldi. Boshqarmalari bo'ldi. Rahmat, o'tiring. Sharif Jo'rabek. Rahmat, komissiya a'zolariga savol bo'lsa. Ilmiy darajali kadrlar ustama haq to'lash bo'yicha tartib bor. Xabar. Shu tartib bo'yicha nima deymiz? Yana 19-chi vazirlar mahkamasining qaroriga ko'ra, davlat tashkilot oliy ta'lim muassasalari kadrlarga qo'shimcha ustama haqi tashlash to'g'risidagi qaror qabul qilingan. Unga ko'ra fan nomzodi yoki professional darajasiga ega kadrlarga oylik va har oylik va bir oylik qo'shimcha ustama 30%gacha tayyorlash belgilangan va fan doktori ilmiy darajasiga ega darajali xodimlarga bir oylik va har oylik maksimal oylik shartining 60%gacha ustama tayyorlash belgilangan. Unga ko'ra nizom berilgan, nizomga ko'ra har bir tashkilotdan komissiya, ish komissiya tuzilib, o'sha komissiyaga bir yillik o'tgan kalendar yilida bajargan ishlar o'tkazgan nimalar natijalarni taqdim qiladi. Ya'ni chet elda va respublikada chiqargan maqolalar shunga ko'ra komissiya bir yillik yoki bir har oylik yoki bir oylik oltmish foizgacha fan doktorlariga 60%gacha fan nomzod va falsafa doktorlarining darajasi rahmat. Maqsadli doktorantura tayyorlash tizimi bo'yicha tushunchangiz. Maqsadli doktorantura bu masalan oddiy 6-qavatli qarorga keltirilgan ma'lum bir ilmiy tadqiqot va oliy ta'lim muassasalariga zarurat o'sha ilmiy salohiyatli kadrlarga zarurat tug'ilganda shu soha bo'yicha yetakchi yoki shu soha bo'yicha
ilmiy bazaga, ilmiy salohiyatga va ilmiy tadqiqot bazalariga ega muassasalarga buyurtma asosida so'rab murojaat qilinadi. Ya'ni bu o'sha ilmiy tadqiqot uchun ilmiy tadqiqot tashkiloti uchun boshqa oliy ta'lim muassasasi tomonidan boshqa oliy ta'lim muassasasida pedagog kadr tayyorlash uchun beriladi va buyurtma tashkilot o'sha qabul qiluvchi tashkilotga murojaat qilib qabul qiluvchi tashkilot vazirlik organ orqali shu maqsadida kvotalar ajratish orqali o'tiladi va bunda maqsadli doktoranturaga qabul qilingandan keyin ularda ularga tayinlanadigan stipendiyalar miqdori va ular faoliyati doktorantura faoliyat olib borayotgan bilan bir xil bo'lib qoladi. Stipendiyalarda faoliyati, ya'ni monitoringga o'sha qabul qiling qabul qilinayotgan yoki tahsil olayotgan tashkilotda monitoring nimalar o'tkaziladi. Bormi? Ilmiy darajada kadrlarni tayyorlash tizimida o'sha bir bosqichdan qachon ikki bosqichga o'tdi? O'sha vazirlar mahkamasining 2012-yilda mayda 309 son qarori chiqishi bilan o'sha 2017-yil 1 iyuldan boshlab ikki bosqichli, ya'ni tayanch doktorantura va doktorantura bosqichlari tashkil etildi. 2017-yildan boshlab stajyor tatbiqchilarga tayanch doktorantura kirishda qanaqadir imtiyoz ustunligi beriladi. Tayanch qachonki ularda imtiyozi qachonki avval imtihon asosida qabul qilinadi, imtihonda ballar teng keladigan bo'lsa, ballar teng kelgan holatda mezonlar bor. O'sha mezonlarga ko'ra stajyor tashkilotchilikka o'qigan nomzodlarni imtiyozli bo'ladi. Ballar teng keladi. Agar bir ikkita stajyor tashkilotchining ham yana ballar teng keladigan bo'lsa, undan keyin qatiy ixtiroviy patentlar nimalarga ko'ra ularni ishlar va ballar teng kelganda stajyor tadqiqotchilikda o'qiydigan odam kim deb aytamiz? Oliy ta'limdan keyingi ta'limga tayyorlov bosqichi hisoblanadi. Kim o'sha o'qiydigan odam kim deb aytamiz? Kim deb nomlanadi? Stajyor tadqiqotchilikda tahsil olayotgan odam kim? Stajyor tadqiqotchi nomlaymiz. Stajyor tadqiqotchi deb aytamiz. Tayanch doktoranturada o'qiyotgan? Tayanch doktorantura. Doktoranturada o'qiyotgan doktorant. Tushunchalar qayerda yozilgan? 304 vazirlar mahkamasining 304 yozilgan. Aniqmikan shu tayanch doktoranturadagi tayanch doktorant deb aytilishi? O'sha qarorda tayanch doktorant haqida ta'rif chiqqandan keyin ko'rsatib tekshirib olasiz. Keyin yana 696 so'm qarorda ham keladi. Unda ham tayanch doktorant bor. Tasvir keltirilgan tayanch doktorantura yozilganda onlayn qarab qo'yasiz, balki bizani esimizdan chiqqandi. Oliy ta'limdan keyingi ta'lim institutlarida tahsil olayotganlarchi? Oliy ta'limdan keyingi ta'lim institutlarida tahsil olayotganlarni kim deb aytiladi? Tayanch doktorantura. Stajyor tadqiqotchilikchi. Stajyor tadqiqotchilar. Oliy ta'limdan keyingi ta'lim institutiga kiradimi? Yo'q, oliy ta'limdan keyingi ta'lim institutiga tayyorlov bosqichi. Tayyorlov bosqichi. Rahmat. Hurmatli nomzod, berilgan savollardan e'tirozingiz mavjudmi? Yo'q.
İlimfan ve talim farkı mı? İlimfan ve talim bir bağlayan sorunlar. İlimfan talimler asasında şu hadimler gibi ki şu muhtiyat icrazi yalotu tam bir adı asasında. Bir bir gözü için bağlılık sorunlar. Bağlılıkını ne deyin? Bağlılığı çıkardı şu fan talim asasında icrazi yalotu tam bir adı çıkardı. Asosda ta'lim beriladi. Shunda ta'lim berish uchun fan ta'limga ega bo'lish kerak, shunaqami? Ta'lim berish uchun shu fan yoki ta'limni bilish kerak, o'rganish kerak. Fanni yoki ta'limni. Ta'lim berish uchun ta'limni bilish kerak. Fanni bilish kerak asosan. Fanni bilish kerak. Ilm fanni bilish kerak. Ilm fannimi yo o'qitadigan fannimi? Fanni ham o'qitadigan fanni ham bilish kerak. Ta'lim berish uchun. Demak, birinchi ilm fan bo'ladi, yoki fan bo'ladi, keyin ta'lim bo'ladi. To'g'rimi? Yana bir savol. İlim fan vermiş olduk yoksa formunu oraya mı? Sorunla başka bir şey için soru vermiş. Sorunla başka baktığınız çıkar mı? Yok işe konumdan soru vermek için öpüme gene kendim. Bir şey değil. Bu yani Uzbekistan Üniversitesi işlisi. Ha, 31. Ağustos'ta işleyen. Ha, bundan keyin hozir paytda vaqtinchasiz. Finansiya tushunchasi. Nasir Paşa Can Akram Canmış. Hamad kendisi hazırladığında sağlık konusunda. Fan ve talim integrasyası başkanmasının asosiy vazifalarını mı deyordu? Asosan şu boş üç ile kaplardan kadrlarla tam kızıktırıyor. Çünkü birbirine boğulanır. Şey, inovasyonla tanım. Hoş geldin abi. Olmayan soğudu. İlmiyi nereceğiz bu? İlim nam ve ilmiyi soğudu. Yoksa onun mahalları bu. Bozulan işte agentliği faaliyatı bilen. Kançalıydır. Rahat tanışmışız. Beraber şu Ermat Hücudlar'a. Doğrusu ya. Şu Angeli Onlar Esvazikan'daki internete kırdım. Şu faaliyet tanış. Fonksiyonel vesifeler bana kılaydı. Ömer'e bana bir şeyler deneyim okulaydı. Saatten toptum. Kısa yine malumat toptum. O sabah haberim oldu. Sıkası işliyse? Ya, sıkası işliyse. Var mı soru? Rahmet. Rahmet. Hoş geldiniz. Oğlum Şadiyev yok mu? Kengi namaz ortamız Şadiyev Şükrat. Kime geldi?
Eng boshqarma boshlig'ini taklif qilib berdik Sanjarga. Tarmoq korxonalari innovatsiya ekotizimini rivojlantirish boshqarmasiga ikkita nomzod topshirganlar. Tillayev Valijon. Kimadir? Qodirali Sardorga chaqiramiz. Innovatsion ekotizim nima ekan? Innovatsion ekotizim demak, bizda o'sha respublikamizda hozirgi topshirib turgan nima bo'yicha tarmoq korxonalarida innovatsion yo'nalishni rivojlantirish, demak, strategiya, maqsad, konsepsiya bilan bog'liq. I gazsochni dasturlardan chora-tadbirlar ishlab chiqishni bo'ladi. O'zbekistonda javob bersangiz, o'zbek tilida javob bersangiz. Rahmat. Bor meni savollar. Ishlab chiqarishda asosan tarmoq korxonalari asosan yo'nalishlar tarmoq korxonalari. Bunda ilmiy ishlanmalar, innovatsiya, innovatsion ehtiyojlar shakllantiriladi. Va tarmoq korxonalarini shakllantirishdan turgan tarmoqlar shakllantirishdan maqsad nima bo'ladi? Demak, korxonalarda bu ishlab chiqarish yoki xizmat ko'rsatishda demak doimiy qanaqadir muammolarga duch kelinadi jarayonda. I ana shu muammolarni hal qilishda bu ichki xodimlarni o'zini bilim salohiyatidan foydalanish mumkin va ilmiy demak muassasalarga murojaat qilish mumkin. Biz demak tashkilotlarda muammolarda o'rganilib muammolarda o'sha ro'yxat qilinadi. I ana shu muammolarga ilmiy jamoalar jalb qilib shu masalalarni yechishga qaratiladi. Asosiy maqsad sabab shu demak shakllantirishda ehtiyoj bo'lganidan asosiy maqsad. Asosiy maqsad endi o'sha muammoni yechishdirmasda bu albatta ta'lim narxi tushishi yoki qo'shimcha mahsulotga qo'shimcha qiymat zanjirini yaratish yoki yangi turli mahsulotlar yaratishga qaratiladi har bitta muammo yechimi. Ekologik bo'lish. Ilm-fan bilan ishlab chiqarish integratsiyasi degani. Demak, o'sha korxonalarga ilmiy tadqiqot muassasalaridan yoki oliy ta'lim muassasalaridan shu muammolar yechimiga ilmiy jamoa jalb qilish. Endi hozirgi kunda o'sha takliflar loyihada qaralganda loyihaga ham korxonadan ham ilmiy jamoadan birgalikda jamoa tuzib turib loyihani shakllantirish maqsadga muvofiq deb o'ylayman. Faqat korxona ko'p holatlarda muammoni o'zini beryapti. Ilmiy jamoa buni o'zi yechyapti, natijada oradagi nima yo'q. Loyihani birgalikda olib borish masalasi ko'rilmayapti. Shunda agar o'sha jamoani shakllantirilganda tashkilotdan ham xodimlar olinsa, keyin o'sha ilmiy muammoni yechimiga qaratilsa, natijasi yana ham nima bo'ladi? Yaxshi bo'ladi. Joy ishdagi hozirgi kamchiliklar bunga takliflar ilmiy ishlanmalar bitta nimamiz o'sha loyihalarni muddati masalasida agar bu tezroq tartibda ko'rib tezroq agar bu narsa moliyalashtirsa, chunki loyihani o'zini davri ham
bir yildan yoki 3 yilgacha yoki 2 yil bo'lishi mumkin. Natijada bitta muammodan tomoni muammoni yechimi ishlab chiqarishga tadbir qilish uchun 2 yil 3 yil o'tib ketyapti. Agar o'sha masalalarda biz agar tez tartibda ko'radigan tartib bo'lsa i tadbir qilishda ham misol 6 oy 1 yilga ham qo'ysa bo'ladi mumkin. Loyihani turiga qarab. Natijada 1.5-2 yilda natijaga erishish mumkin. Uzoq muddat bo'lsa-da aktualligi yo'qolyapti bugungi kunda. Asosiy sababi nima deb o'ylaysiz shu? Uzoq vaqt ko'rinishi bo'ladi. Endi hozirgi o'sha demak agar muammo ko'tarilgandan keyin uni e'lon berib loyiha moliyalashtirgungacha bo'lgan davr uzoqligi, ikkinchisi endi sababi shunaqa uzoq muddat ko'rishdi loyiha. Ichki tartib bo'lsa kerak, ichki. U ichki tartibda uzoq muddat ko'rilishi mumkin deb aytilmagan shekilli. O'zining har bitta etapda muddatlari bor. Ular bu tartibsizlik degan bo'lsa kerak ko'proq. Uzoq muddat ko'rilishi degan bo'lsa. To'g'rimi? Endi mendagi fikr o'sha muammo ko'tarilib agar loyiha yutilib, tadbiq qilinib, natija olingungacha bo'lgan davrda deylik xususiy sektorda bu narsa уже yechilyapti. Agar buni hisoblamaydi, shu yechilyapti. Uzoq vaqt ko'rilgani uchun joriy qilinishi kechikib qoladi. Kechikib. Siz uni oxirgi oqibatini aytyapsiz-da. Shu uzoq vaqt ko'rilishining sababi nima? Nima sababdan unaqa uzoq vaqt ko'rilyapti? Endi nizom bo'yicha o'sha ekspertizalardan o'tyapti, kengashdan o'tyapti. Demak, nizomda shunaqa uzoq vaqt ko'rilishi belgilangan ekan. O'sha har bir etapda o'zini muddati bor belgilangan. Uzoqmi? Yo'q, unaqa uzoq emas. Hozir uzoq ko'rilyapti dedingizku. Nimaga uzoq ko'rilyapti? Endi faktiki holatda loyihalar uzoq 1-1.5 yilda ko'rilyapti. Nima uchun? Nima sababdan? Hajmi ko'pligidan bo'lishi mumkin. Kelib tushgan loyihalar. Bu ham mumkin taxminingizda. Nima qilish kerak ularni? Hajmini kamaytirish kerakmi tezroq ko'rish uchun? Nahoro, avion ko'payish kerak, hajmini ko'proq qilish kerak. Yaxshi spektakl ko'rib chiqadigan bo'lsa, siz aytganingiz bo'yicha. Qanaqa taklif berganingizni yengillashtirish, ya'ni yaxshilash taklif nimada bor? Soni ko'paysa endi u chiz yoki raqamlashtirish qandaydir yordam berish mumkin bu jarayonga. Raqamlashmaganmi? Raqamlashtirilgan. Yana nima raqamlashtirish? Nima endi bitta xodimlar sonini ko'paytirish masalasi ko'rilishi mumkin. Yoki ekspertlarni jalb qilish masalasi. Aytishimiz kerakmi? Men agar texnik ekspertlar ekspertlar tomonidan ko'rsa, ekspertlar sonini ko'paytirish agar loyihani soni bor. Hozir ekspertlarimiz kam deb o'ylaysizmi? Aniqroq. Bu masalani turib ko'paytirishimiz kerak. Bu masalani turib ko'paytirishimiz kerak. Yetadimi, yetmaydimi ekspert ko'paytirishimiz kerak ekspertlar. Yo'q, agar endi agar loyiha soni ko'payib, ko'p martaga ko'p tushadigan bo'lsa, o'shanga qarab kimdir ko'rib chiqish kerak bu loyihalar. Demak, hozir shu ko'rilmayapti, shuning uchun uzoq ko'rib qo'yamiz loyihalar. Shunaqami? Menda aniq ichki tartib bo'yicha ma'lumot yo'q menda. Ma'lumotingiz yo'q. Lekin ko'p ko'rilayotganda xabaringiz bor. Men loyiha uzoqroq muddat ko'rilishini nazarda tutyapman. Nega sababini bilmaysiz? Nima sababdan unaqa ko'p ko'rilyapti? I taklif yozamiz, sartesini yo'q. Shu muddatni qisqartirish bo'yicha. To'g'rimi? Nima qilish kerak qisqartirish uchun?
uzoqroq ko'rilayotgan bo'lsa qisqartirish uchun nima qilish kerak? Bizda hozir mana platforma orqali ham platformada topshirilganda ma'lumot yetib boryapti loyiha rahbariga etapi bo'yicha, lekin loyihani umumiy olganda o'sha shartnomagacha bo'lgan periodda vaqt uzoqroq. Nima qilish kerak shuni kamaytirish uchun? Endi agar demak ekspertlar har bir loyihani ko'radigan bo'lsa, endi men aniq ekspert nechtaligi menda ma'lumot yo'q, lekin soni ko'paygandan keyin bir necha barobar ko'paygandan keyin soatni nimani ko'paytirish kerak ekspertlar sonini. Demak ekspertlar bilan juda yaxshi ishlanyaptida. Sonini ko'paytirish, kamaytirish bo'yicha ishlar qilinyaptida. Mendagi bor bo'lsa taklif, mendagi bor ma'lumot bo'yicha. Yo'q, taklif. Yo'q, taklif. Yaxshi. Nima savollar bor? Rahmat. Hurmatli nomzod, berilgan savollarga javob. Suhbat o'tkazdik, qo'lladik.